Assalomu alaykum, azizlar. 78-magazin. Говорит Krasit bozordagi Dehqon bozorida, Dehqon bozoriga kiradigan magazinlar qatorindaman. Telpachaliklarni, materiallarni bahosi bilan tanishtirib o'tmoqchiman. 78-magazin. Telpachalar, ina. Necha so'mdan qo'yibsiz bularni? Qarang, bu Kralicha firmamizni ko'rpachaliklari 100 ming so'm deb turibmiz. Eng yaxshi firmamizni vajlarga kelishtirib beramiz. Qaytib, bundan Nafis firmamizga 85 ming so'm, 80 ming so'mdan beramiz. Buni 100 ming so'm deb 90 ming so'mdan beramiz. Bularni ham aytavering. Qarang, bularimiz ham 85 ming so'mdan qo'ydik. Bunda mina Muhtashamniki, yaxshi firmalarimizniki. Buni ham 90 ming so'm etib beramiz. Bunda yine 150 ming so'mliklarimiz. Evet. Bularning hammasi firmalarına, sifatlarına qarab baholari. Hammasi ikki ko'rpachalik, he? Havan hammasi ikki ko'rpachalik. Metrlar o'zi holda qiyib oladilar. Qolganlarini ana har narsasida ikki ko'rpacha chiqib ketaveradi. Подписчикlarimizni aytgan baholaringizdan ham arzon aytib bering mana. Yaxshi, qaytib beramiz kelishtirib. Kerak bo'lsa tikuv xizmatlarimiz ham bor. Ava tikib ham tayyor etib, faqat uylarni olib ketib to'shab qo'yaveradilar. Takalaringiz ham bor shunda. Takalar ham bor. O'zlari xohlasalar, o'zlari materialni o'zidan o'zina tushadi o'rnatib, takalari, balish takalari bilan ava заказ olib tikib beramiz. Azizlar, har xil цвет da bor ekan. Uyingizga moslab olaverasizlar ko'pachalik takaliklarni. Yana qadimgi Baxmallarimiz. Baxmallardan ham bor ekan. Nerdan bular? Bularni 80 ming so'm deb turibmiz. Bunimi? Kelishtirib beramiz. Yo'q, bunda ko'rpaliklarimiz bor yana. Chanel ko'rpaliklarimiz, be arab deb aytiladi. Bularimiz dum sifatlari dum yaxshi narsalar. Ana gelinlarimize ko'rpa to'shakka berib turibmiz bu tovarlardan. Bu qadimqilarni eyni 160likni 80 ming so'm deb turibmiz. Siz nomingizdan kelsalar, подписчик laringiz arzon bahoda qo'yib beramiz. Astarlıklar ham o'zingizda bor. Astarliklarimiz hamma narsa o'zlarimizda. Azizlar, 78-magazinda qolamiz. Kelaverasizlar, kamyani ijob etib arzon narxda beradilar. Dehqon bozorida bu qator, azizlar. Kelaverasizlar so'rab.